Ramazonni boshida aytdik, birodarlar, eslasanglar. Bu yerda ham aytdik, internetga ham aytdik. Shu siz bilan meni 15 kundan beri tutayotgan ro'zamiz tilimizni tiydimi, yo'qmi, birodarlar? Yalqovlik qilgan odam hech qanday samara olmasdan Xudo bermadi desa, ayb kimda bo'ladi, birodarlar? Birodarlar, o'ta katta hujjat bo'yninglarga qoyim bo'lyapti. Hozir avval iftorlik, keyin больница bo'lay deb qoldi. Doktorxonadagi kasallarni bir ko'ringlar. Mana ko'rdingizmi? Qo'polroq qilib aytganda nonko'rmizda biz. Mana shu Ramazon haqida va Ramazonni o'rtasiga yetib qolganligi haqida bir jamoatga eslatsak. O'zi masaladan maqsad انتصف شهر رمضان. Ramazon oyini ham yarmiga yetib keldik degan so'z. Balki yarmidan o'tdik. Yarmidan bir balandlik bo'lsa, birodarlar, mana shu balandlikka ko'tariladi. Ko'tarilgandan keyin pastga qarab tushishlik tezroq bo'ladi. U joyga ko'tarilib olguncha mehnat qiladi odam. Pastga darrov tushib ketib qoladi. Ramazon kelishligidan avvalgi bir kunlarimizni eslaylik. Ramazon kelishidan avval biz aytdik. Yaqinda Ramazon kelar ekan, mana ro'za oyi kelar ekan. 10 kun qolibdi, bir hafta qolibdi, 5 kun qolibdi. Ha, undan keyin aytdikki, oy ko'rindimikin, yo'qmikin? Bizda ro'za ekan, u yoqda ro'za ekan deb ba'zilarimiz bilan, bir-birlarimiz bilan telefonlarda, boshqa nimalarda, o'tirishlarda, ko'rishgan joylarimizda ro'za kelibdi, ro'za kelibdi deb birodarlar bir-birimizga bir xush xabarlarni tarqatdik. Xursand bo'ldik. Ramazon oyi ham kirib keldi. Hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, إذا دخل شهر رمضان, Ramazon oyi kiradigan bo'lsa, فتحت أبواب الجنة, jannatni eshiklari ochiladi. وغلقت أبواب النار, do'zaxni eshiklari yopiladi. وصفدت الشياطين, shaytonlar esa zanjirband qilinadi deb Ramazon oyiga kirdik. Ramazon oyiga kirganimizdan keyin birinchi tarava kunlarini eslaylik. Bu masjidimizda ham, boshqa masjidlarda ham, hattoki arab diyorlarida ham, birodarlar. Ajablanamiz ko'pchiligimiz, arab diyorlarida ham masjidda birinchi, ikkinchi kunlarda odamlar ko'p bo'ladi, oshiqcha bo'ladi. Taroveh kelibdi deb hamma masjidga kelib oladi, o'zi sunnat. Taroveh kelibdi deb hamma masjidga keladi. Bir kun, 2 kun, 3 kun, 4 kun. Qarasa, inson o'zida o'zgarish topmadi. Sekin xufton namozini uyda o'qishni boshlaydi yoki bu yerda qisqaroq namozni o'qib uyga qaytib ketishlikni boshlaydi. Mana shuni haqida aytmoqchiman men jamoatga. Men o'sha narsa to'g'ri jamoatga aytmoqchiman. Nima sababdan, birodarlar, 3 kun, 4 kun taroviga kelib biz keyin kelmay qoldik degan savol bo'lsa, ro'za keldi yaxshiliklarni olib, biz Ramazonda yaxshiliklarga erisha olmadik. Ro'za eshiklarini ochib keldi, biz shu eshiklardan kira olmadik. لعلكم تتقون, ro'za tutsanglar sizlarda shoyatki taqvo paydo bo'lsa dedi Alloh taolo. Bizda taqvo paydo bo'lmadi. O'sha taqvo paydo bo'lmagandan keyin oyoqlarimiz taravida turolmadi, vaqtlarimiz masjidda o'tolmadi, uylarga borganda ham xatm Qur'onlar qilolmadik. Mana hozir endi Ramazonni yarimdan o'tib ketdik, birodarlar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo: "والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز". Quyoshni biz taqdir qildikki, مستقر لها deyapti. O'zini mustaqir degani muqim, aniq qilingan joylari bor. الشمس تجري deyapti, quyosh ketadi, quyosh oqib yuradi deyapti Alloh taolo, ya'ni quyoshni manzili bor. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Oyni ham manzillarini belgilab berdik, oy va nihoyasida kichiklashib kichiklashib boradi. Mana 2 kun bo'ldi, kichiklashishni boshladi. Buni e'tibor berayotganlar biladi, oy sekin sekin kichiklashyapti. Yasin surasida Alloh taolo: "والقمر قدرناه منازل", oyni manzillarini biz taqdir qildik deyapti. حتى عاد كالعرجون القديم, kichiklashib kichiklashib mana shunday bir kichik bug'doyni qiltirig'i deydi, bug'doyniki deyarli ko'rinmas bo'lib ketadi. Ana o'sha ko'rinmas bo'lib yangi oy chiqqanidan so'ng, agar shu bugungi oyga nisbatan oladigan bo'lsak, keyingisi Shavvol bo'ladi, birodarlar. Shavvol, Shavvol degan ro'za tugadi degan. Ramazon ketdi degan. Hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: Yunadi munadi, nido qilguvchi nido qiladi. Ya bag'iyal xayri aqbil va ya bag'iyal sharri adbir. Ramazon kelganidan so'ng nido qiladigan nido qiladi. Ey yaxshiliklarni istab yurgan, yaxshiliklarni xohlayotgan, aqbil deydi. Mana yaxshiliklarni oyi, qilmaysanmi yaxshiliklarni deydi. Mana yaxshiliklarni eshigi ochildi, yaxshiliklarni qilmaysanmi deydi. Va ya bag'iyal sharri adbir. Ey yomonliklarni qidirib izlab yurgan odam, to'xta deydi. Adbir degani ortingga qayt degan. Adbir degani ortingga qayt degan. Mana bu hadisni ayni Ramazon oyida aytilgan. Mana shu Ramazon oyida mana shunday narsalar bo'lishi kerak, birodarlar. Biz Ramazon ro'zalarini tutyapmiz-u. Masalan, e'tibor bergan bo'lsanglar, Ramazon oyida biz masala qildik. Jamoatga eslatdik. Ramazonni boshida aytdik, birodarlar, eslasanglar. Bu yerda ham aytdik, internetga ham aytdik. Ramazon kelyapti, faqatgina ro'za bilan emas, tilni tiyish kerak, ko'zni tiyish kerak, quloqni tiyish kerak, qo'lni tiyish kerak, oyoqni tiyish kerak deb aytdik. Bunga ham 15-20 kun bo'ladi yaqinda. Endi savol paydo bo'ladi. Shu siz bilan meni 15 kundan beri tutayotgan ro'zamiz tilimizni tiydimi yo'qmi, birodarlar? G'iybatdan to'xtadikmi yo'qmi? Buni misolini qarang. Dehqonchasiga tushuntiraylik. Jalpoq qilmaylik buni dehqonchasiga. Ey bahor kelyapti, огород ingni boshla. Bahor kelyapti, ziroatingni boshla, ona yerlaringni haydab qo'y. Bir urug'larni olib kel, ko'chatlarni olib kel, ekib qo'y deb birov aytsa. Keyin bo'lmaydi shu ishlar. Hozir qilishing kerak, hozir shuni vaqti deb birov aytsa, ba'zilar shuni qilsa-yu, boshqalar qilmasa. Yaxshi mehnat qilgan odam zo'r samarasini olib, hosilini ko'rib xursand bo'lsa, yalqovlik qilgan odam hech qanday samara olmasdan Xudo bermadi desa, ayb kimda bo'ladi, birodarlar? Ayb kimda bo'ladi? O'zimizda bo'ladi ayb. Mana Ramazon keldi, Alloh taolo shaytonlarni baylab qo'ydi. Jannat eshigini ochib qo'ydi katta qilib. Do'zaxni eshigini yopib qo'ydi. Yaxshiliklarni ziyodasini oshirib ham berdi. Hali chiqib ketmadi. Lekin biz, ya'ni men, boshqa domlalar bilmayman, ko'p shikoyat qiladi baribir, boshqa domlalarimiz ham shikoyat qilyapti. Biz jamoatdan xafamiz. Biz jamoatdan xafamiz. Shuncha bayon aytsangiz-u, hammasi emas. Shuncha bayon aytsangiz-u, bular amal qilmasa, birodarlar, o'ta katta hujjat bo'yninglarga qoyim bo'lyapti. Nafaqat men, boshqa domlalar, ayniqsa internetda hammasi eslatyapti. Allohdan qo'rq, taqvo qil, namozingni o'qi, ro'zangni tut, ehsonni qil. Hamma narsani aytsa-yu, endi xafa bo'lmanglar-u. Shunday ma'lumotlar keladi. Menga mana 3 kun burun biri aytyapti, 3 kun bo'ldi. Taroveh namoziga kelyapman dedi shu yerga. Yo'lda ikkita uchta samovardan o'tdim. Mashinasi stoyankasiga sig'masdan ikkinchi stoyankasidan oshib qolib, yo'lni bo'yida turibdi deyapti. U yerda musulmonlar nima qilyapti bilasizmi? Iftorlik qilyapti o'tirib olib. Nahot biz bitta ibodatimizni ikkinchi ibodatimiz ustiga kirgizib yuborsak. Masalan, buni misoli, birov men zo'r tahorat qilaman deb jamoatga chiqmaydi ekanda. Nimaga unday qilasan desa, uzoq chiroyli tahorat qilmoqchiman deyapti. Anam boshqasi yo'q, men iftorlikni o'ta chiroyli qilishim kerak deb dasturxonlarni solsa, hamma narsani qilsa, keyin o'sha joyda xuftonni ham o'qisa, tarovehni ham o'qimay o'sha yerda gaplashib o'tiraversa. Hozir nima qildingiz desa, iftorlik. Ha, bu iftorlik shom bilan xuftonni orasida nihoyasiga yetadigan amal. Bu sahobalar davrini eslang. Bitta xurmoman ham iftorlik qilib ketavergan. Hozir avval iftorlik, keyin больница bo'lay deb qoldi. Dasturxondagi taomning ko'pligidan. Nima emish? Xuftonga ozon aytgan, hali mashinalar harakatlanmagan. Bir-biriga qarab yaxshimisiz, tuzukmisiz, o'tiribsizmi, qanday bo'ldi deb 1,5 soat gaplashib o'tirib to'ymabdi. Nima iftorda o'tiruvdik, oyoqqa suratini jo'natib, bu yoqqa suratini jo'natib, mana bunday dasturxon. Qaysi ahvolga tushib qoldik, birodarlar, qaysi ahvolga tushib qoldik? Endi o'zinglar aytgilachi. Domla aytaveradi emas, o'zimiz aytaylikchi. Nahot bir ro'zani tutdik deb bilamiz o'zimiz ko'pchiligimiz. Tarovehda kamchiligimiz ko'p. Mana endi ro'zada ham kamchilik o'shuncha. Ana endi hamma ibodatni qilgan odamga o'xshab turib, iftorlikda o'tirib, xuftonga ham chiqmasdan, tarovehga ham kelmasdan nima qilyapsizlar desa, iftorlik qilyapmiz desa, bu odam nima qilmoqchi? Ro'zani savobini shu dunyoda olmoqchimi? Ro'zani savobini shu dunyoda olmoqchimi? Shuning uchun bu aytilayotgan so'zlar, men hozir jamoatga aytayotgan so'zim ular kitobdan o'qib, bu yana ogohlantirish, birodarlar. Bu haligi dehqonni misol qildim sizlarga. Hali mavsum ketmadi. Biz hali yarmiga yetdik-yu, nihoyasiga yetmadik, birodarlar. Cho'jani kuzda sanaydi deydi ota bobomiz. Cho'jani kuzda sanaymiz deydi. Hali nihoyasiga yetmadik. Lekin nihoyasiga yetgandaymiz. O'zimizga o'zimiz savol beraylik. Tillarimizda o'zgarish bo'ldimi, yo'qmi? So'zlarimiz g'iybatdan yo boshqa narsadan shu ro'za bizni tiydimi, yo'qmi, birodarlar? Ko'zlarimiz tiyildimi, yo'qmi? Chunki Alloh subhanahu va taolo la'allakum tattaqun, shoyatki sizlar tutgan ro'zalardan natija taqvo hosil bo'lsa deyapti. Qo'llarimiz, oyoqlarimiz ana o'sha ro'zadan natija topdimi, yo'qmi degan savolni o'zimizga o'zimiz beraylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar: minbarga har bir qadamda qo'yganlarida amin, amin, amin deb 3 marotaba aytadilar. Sahobalar so'rashdi. Men hadis qisqaroq aytib beraman, vaqtimiz qisqaligi uchun. Ey Alloh taoloning elchisi, nima sababdan amin, amin, amin deb 3 marotaba aytdingiz? Sabab nima dedi? Ana o'sha amin deganini bittasi bugun siz bilan menga tegishli bo'lgan masala. Meni ummatimdan kim Ramazonga yetib borsa va Ramazon oyi chiqib ketsa, valam yughfar lahu degan, uni gunohlari kechirilmaydigan bo'lsa, uni burni yerga ishqalansin dedi. Jabroil kelib shuni dedi menga. Jabroil kelib xuddi shunday deb amin deb ayting dedi, men ham amin deb aytdim deyaptilar. Jabroil farishtalarning ichidagi vazifasi ana u kalomulloh Qur'onni, Tavrot, Injil, vahiyni olib keladigan eng aziz farishta. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning eng afzali. Ana endi qarang, ikkita eng afzal odam, biri farishta, biri inson, ikkalovi amin deyapti. O'sha aminga tushib qolmaylik. Amin deyapti. Ro'zaga yetib borsa-yu, yetib keldik, Xudoga shukr. Yetib keldik. Yetib kelmagan qancha bo'ldi? Ana endi shu yerda yana bir savol chiqadi, birodarlar. Yanagi yili ro'zaga yetib boramizmi, yo'qmi? Shu yil ro'zani oxiriga yetib boramizmi deng? Yanagi yilgi ro'zaga yetib boramizmi, yo'qmi? Mavsum. Endi bizni bu so'zimiz doim o'zi bitta odamni nazarda tutib masala qilmaymiz. Shu 4ta 5ta ko'ngli bo'sh odamlar bo'ladigan, menga gapir deb xafa bo'lib oladi, maylida endi. Xafa bo'lganga qaraversan gapirmash kerak bo'lib qoladigan bir yo'l. Shuning uchun gapirib ketaveramiz. So'zimiz ayni bir kishiga tegishli emas, umumiy aytyapman. Qanchamiz hajga dokument topshirdik, misol uchun. Bizni yurtlarda va boshqa yurtlarda va yer yuzi bo'yicha Ka'ba turibdi, lekin hajga borolmadi. Balkim yanagi yil Ramazon kelar, buni oshqozoni ishlamay qolar. Balkim buni jigar og'rib qolar. Balkim yana bu bir narsa bo'larda ro'zani tutolmar. Siz avval Xudoga shukr deng, Xudoyim sizga imkoniyat beribdi ro'za tutgan avval. Qo'l beribdi, oyoq beribdi, boshqa beribdi, shu tarovihni o'qishga imkon beribdi, o'qiyotganingizga Xudoga shukr deng avval. Borib ko'ring bo'lmasa. Doktorxonadagi kasallarni bir ko'ringlar. 14 yildan beri joyidan qimildamasdan yotgan odamman, men o'zim borib gaplashdim. 14 yildan beri yotadi ekan. Oyog'im bossa birinchi masjidga borardim deyapti. Faqir miskin odamlarga yordam berayotgan odamlar ko'rib so'rasin-da, sen boyib ketsang nima qilasan desa, boyisam men ehson qilaman deydi. Biz boyimiz. Tiling ishlasa nima qilarding desa, Qur'on o'qirdim deydi. Bizniki ishlayapti-yu. Ana ko'rdingizmi? Qo'polroq qilib aytganda non ko'rmizda biz. Xudo saqlasin. Biz Alloh taolo bergan ne'mat ichida yashayverganimizdan buni qadriga yetmay ketganmiz. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki, men omin dedim. Qaysi inson Ramazonga yetib borsayu va Ramazon oyi chiqib ketsayu, Ramazondan foydalanib gunohlari kechirilmaydigan bo'lsa, burni yerga ishkalansin, ma'nosi do'zaxi bo'lsin dedi. Men omin dedim dedilar. Jabroil kelib chunki menga aytdi, omin deng, ayting omin deb. 30 kun imkoniyat berilsa, hamma narsa qilinsa ham yana hech qanday o'zgarishsiz yursa bo'ldi, bu do'zaxi deb omin devoring dedi. Men omin, o'sha ummatim do'zaxi deb duo qilib yubordim deyaptilar. Birodarlar, shular safidan bo'lib qolmaylik, shularni safidan bo'lib qolmaylik. Mana Ramazon bu yoqqa qarab ketishni boshladi, nihoyaga qarab yaqinlashishni boshladi. O'zgaraylik, birodarlar, o'zgaraylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yoniga bir kishi kelib, ey Alloh taoloni elchisi, Ibn Abi Awfadan rivoyat qilingan hadis ekan, قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني لا أستطيع أن آخذ من القرآن شيئا فعلمني ما يجزيني. Ibn Abi Awfa roziyallohu anhudan rivoyat qilinyapti, aytdiki, bir kishi kelib, ya Rasululloh, ey Ollohni elchisi, ko'pchiligimizga tegishli bo'lgan hadis, shuning uchun o'qib beryapman, men Qur'on o'qishni bilmayman dedi. Qur'on o'qishni bilmayotganlarga aytyapman, uzr yo'q. Inni la astati'u an akhiza shay'an min al-Qur'an dedi. Men Qur'onni mana unday ochsam, chunki Ramazon Qur'on oyi, mana Qur'onni ochsam men o'qib ketolmayman dedi. U paytda endi nimalarga yozilgan, terilarga, boshqa narsalarga. Fa'allimni ma yujzini. Ey Allohning elchisi, menga bir narsa o'rgatsangiz, xuddi Qur'on o'qiganday bo'lib qolay dedi. Men mana shu Qur'on o'qiyotganlarning savobiga o'xshab men ham bir mashg'ul bo'layin dedi. Qola qul, aytdilar, sen mana unday deb aytgin. Ana shu joy muhim, shu yerni eshitib turamiz. Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billah. Subhanalloh valhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billah deb ayt dedi. Osonmi, qiyinmi, birodarlar? Oson a? Qola ya Rasululloh haza lillah. Ey Allohning elchisi, bu yerda men Allohni ulug'ladim. Menga nima qoldi dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, qul, ayting. Allohumma arhamni va afini vahdini warzuqni. Allohumma arhamni, keyin duo qiling deyapti. Ey Robbim, menga rahm qilgin. Vahdini, hidoyat bergin. Warzuqni, o'zing rizq bergin deb aytgin dedilar. Bu Qur'oni Karimni o'qishni bilmayotgan odamlar uchun uzr yo'q. Va afini, ofiyat bergin deb duo qilgin dedilar. Qala hakaza biyadihi qabadahuma. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amma hada faqad mala'a yadayhi bil khayr. Mana unday qilib turib boyagi sahoba Allohumma arhamni vahdini warzuqni deb duo qilgandan keyin, ya'ni ey Robbim, menga rahm qil, duo qilaverasiz qanday bo'lsa ham. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana o'sha odam hozir ikkala qo'lini Allohning rahmatiga to'ldirib oldi deb duo qildilar. Hozir Alloh taoloning rahmatiga to'ldirib oldi deb duo qildilar. Bu Qur'oni Karimni o'qishni bilmayotgan odamlarimiz uchun eslatma bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni Ramazon oyidan burni yerga ishqalanib chiqqan emas, balki Allohning roziligi bilan gunohlardan forig' bo'lib chiqqan bandalarning qatorida qilsin.